Assalomu alaykum, assalomu alaykum chorva ishqibozlari. Mana bunaqa toza arashan qo'zi qo'chqor ishqibozlari akalar. Sizlarga mana shunaqa qo'ylarni ko'rsatishda davom etyapmiz akalar. Oldindan videoda kamchiliklari bo'lsa uzr so'raymiz akalar. Mana shu kanalimizni qo'llab-quvvatlash uchun obuna bo'lib qo'yaverasizlar, layklaringni ayamaysizlar akalar. Akalar, mana shunaqa qo'ylarni davomiy qo'yib boramiz. Akalar, qo'yni narx-navolarini, bo'yvaslarini hammasini kelishtirib aytib ketaveramiz. Yana o'zlaring telefon orqali aloqaga chiqib, akani o'zlari bilan kelishaverasizlar mana. Qo'ylarni ko'rib turibmiz, to'rtalasini dumboshlari, oyoq qo'llari yaxshi ekan, quloq boshlari butun ekan. Naslga ham, misol uchun qurbonlikka ham baqqani mana. To'rtalasi bir joyga zo'r qo'chqorlar ekan, tavsiya qiladigan haqiqiy. Yo'qosam narx-navolari bilan, yosh oyliklari bilan sizlarga aytib o'tib ketamiz. Akalar, yo'qosam davom etamiz. Buni bo'ylarini 85 плюс минус deyaptilar. Yosh oyliklari qanaqa ekan, Arabboy aka buni? Nodirbek aka, 7 oylik. 7 oylik, ha bular? Ha? Qo'shiladi berishgan bizga, Nodirbek aka. Ha, o'sha 7 oylik плюс минус ekan akalar mana. Qo'ylarni hamma tushlari ham kelishgan, yaxshi qo'ylar ekan. Arabboy aka, yo'qosam bularni narxini kelishtirib aytingchi. Ha, shu akamiz qo'ylari akalar. Tanishlar. Nodirbek aka, bo'lishini aytib qo'yaman aka men sizga. Bitta yengil qilib, chiroyli qilib. Qo'yib beramiz, boshqa yerda ham Nodir aka 6,5 qo'yyapti bu qo'ylarni. Aha. To'g'risida, misol boshqa yerda 6,5, 7 qo'yyapti. Misol lakni portlashib qo'ysin aka, ota-enangga rahmat desin sizni kanalingizga. Hammasini bir joyga. Qo'yaman bir joyga. Hammasini bir joyga Ha, 5,5 million, ha? Qo'yib beraman. Jicha xayri ham bor. Aloqaga chiqsa kelishsa- aniq beramiz. Bor bor aka. Akalar, videoda ko'p cho'zmaslik maqsadida oxirgi summasini so'rab, aka oxirisini ayting deb so'rab oldik. Zotligi ham bor-da, quloqlarini qarang, yuzini qarang, qarang Nodir aka, mana qulog'i mana qarang. Haqiqiy yaxshi narsalar akalar, o'zi Qarang bunisini ham. tushunganlar o'zi tushunib olaverasizlar akalar. Nodirbek aka. Ko'p gapirishni hojati yo'q. Mana oyoq qo'llarini ko'rib oldilaring, yurgizib ko'rsatib, onlayn savdo ham bor akalar. Kelib, real olib ustida savdolashaman degan akalarga aloqasi tashlab beriladi. Nomerlarni qoldirib ketamiz video oxirida. Yana qo'ylar bormi? Yana tashlaydigan? Ha, yana bor. Yana bor ekan. Yo'qosam Qo'chqor bor. akalar, mana bu ko'rdilaring. Keyingi partiyasini ko'rsatishda davom etamiz. Mana akalar, bir qator yana ko'rsatib o'tib ketaman. Dumboshlari, oyoq qo'llari yurgizib ham ko'rsatdik. Mana. Bo'ldi, yo'qsa mana keyingilarini ko'rsatamiz azizlar. Akalar, ikkinchi partiyasiga mana bundaqa simjun qora variantidan ekan mana akalar. Kim qoralarni boqaman degan akalarga mana. Jonivorlar sal quvib oyoq qo'llarini ko'rsatib qo'yaylik. Jicha jeni to'g'riroqda. Ha, mana kalavoshlarni ko'rsataveramiz akalar mana. Misol ev ichishiga yaxshi. Garantiya beramiz. Jonivorlar. Ana bu aka, bularni yosh oyligi ham shu bir xilchiliga, 7 oylikchiliga. Shunday aka, bir xil. Yosh oyligi bir Bir xil ekan. paketda. Bir Bo'ylari joyga. o'sha 80-85 плюс минус ekan. Shunday. Qo'ylar o'zi yem yeb turgan ekan. Yem yeb turgan Nodirbek aka. Yo'qsam bularni ham bir joyga nechi puldan qilib berasiz? Oxirini aytavering aka. Bo'lishini aytaymi Nodir aka? Bo'lishini ayting. Misol Nodir aka, misol qolganlar aka 6 qo'yyapti, 6,5 qo'yyapti. Aha. Bir joyga bo'lsa, misol bizga aka yengil qo'yamiz, bizga ham tez sochilishini xohlaymiz aka. Yana sotsa yana undan olib kelamiz. Doniyor bitta ayting. Misol nargilarni 5,5 qo'ydim aka, ko'rgan bo'lsangiz. Aha. 5,5 qo'ydim. Ular necha arzon aka? 5 million 300 dan berishaveradi. Bir joyga. Bir joyga bo'lsa. Lekin unaqasiga bo'lsa kelishiladi aka. Bitta ikkita qilinsa kelishiladi, ha? Keyin lahti portlashaversin, xudo xohlasa. Yana olib kelamiz, yana arzonlab qo'yib beramiz Nodirbek aka. Qo'ylar sog'lom aka, misol boshqa donovoyga, donovoy tanlasa aka, sal qimmatroq bo'ladi, o'zingiz bilasiz. Ol dastlabkilari Toshkentgacha бесплатный dedingiz, ha? Kelishilgan holatda bo'ladi. Vohalarga bo'lsa, qiziqqanlarga akalar, dastlabkasi bor. Misol Nodirbek aka, mana shu Bemalol telefon qilaverasizlar. Mana shu qo'yni o'zini ham misol aka. Bundoq haligi qimmat yuradi, o'zingiz bilasiz bu qo'ylarni ham. Shu ham Yaxshi narsa ketyapti, ekan, yaxshi ha. narsa Nodirbek aka. Qo'ylarimiz. Bo'ldi akalar, yo'qsam aloqaga chiqaverasizlar. 5 million 300 mingdan bir tortarga bo'lsa, hammasi bir joyga bo'lsa qilib beraverar ekanlar akalar. Dastlabkasini ichida qilib. Torroqki qo'yimiz shuncha yaxshi ko'rinmayapti. Bilasizmi? Tashqari olib chiqish. Oyoq qo'llari o'sha sariqlar bilan bir xil ekan. Javob beraman, ev ichishiga garantiya. Bo'ldi yo'qsam akalar. Mana.